Koreyada magistraturada o'qish uchun nimalar qilish kerak? Buningcha hozir sizlar bilan birgalikda Koreyada magistraturada o'qib kelayotgan do'stimiz Mohinur bilan birgalikda bilib olamiz. Hello everyone. Keling biz sizlar magistratura haqidagi ba'zi savollarga Sarvar ikkalamiz javob berishga harakat qilamiz. Birinchi savol: Koreyada magistraturada o'qish uchun IELTS yoki TOEIC necha bo'lish kerak? Koreyaga IELTS yoki TOEIC kerak. IELTSlar odatda 6.5 dan yuqori bo'lish kerak, TOEIC esa 4 dan yuqori bo'lish kerak. Agar siz bakalavringizni O'zbekistonda bitirgan bo'lsangiz, magistraturani bemalol Koreyada davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Siz o'zingizga moslab 1 kundan 3 kungacha moslab darslaringizni to'g'rilab olishingiz mumkin bo'ladi. Magistraturada grant olib o'qisa bo'ladimi? Albatta, Koreyada magistraturani o'qimoqchi bo'lsangiz, bu yerda juda ham grantlar turli xil. Agar siz Koreyada magistraturaga grant orqali kirmagan bo'lsangiz ham, o'qishga kirganingizdan so'ng turli